Atiga 131 ming so'm evaziga 5 litrli yog', 3 kiloli Ariel порошок i va bitta sovun. Shu 3 ta mahsulotni bor yo'q 131 ming so'mga olsangiz bo'ladi. Va tekin доставка si ham bor. Videoga bitta like bosib, yaqinligi tez tashlab qo'ying. Qanaqa заказ qilishni o'rgatib qo'yaman. Buning uchun taksi chaqiradigan Yandex ilovasidagi market bo'limiga kirib olasiz va mahsulotlarni topish ustiga bosib, yog' deb yozib olasiz. Kungaboqar yog'i va katta chegirmaga tushgan 123 ming so'm bo'lib turibdi. 2200 ta odam sotib olgan ekan qizlar. Bitta shundan savatga mana belgisi bor, shuni bosib olasiz. Keyin bo'lsa X qilib mahsulotlarni topish ustiga bosib, Ariel 3 kg deb yozasiz. Bu yerda ham har xil narxdagi chiqadi. Vav chegirma narxdagi 45 ming so'mligidan ham savatga solamiz. Keyin bo'lsa yana X qilib, yana sovun deb yozib olasiz. Bitta sovundan ham qo'shib olamiz va e'tibor bering. 3 belgisida savatcha belgisi turibdi. Shuni ustiga bossangiz, mana savatda solgan narsalarimiz ko'rinib turadi. Va pastga tortsangiz, promokod degan yozuv chiqadi. Ustiga Gulhayo 45 deb yozsangiz, narx o'zgaradi. Siz ham shu promokodni yozsangiz, narx bor yo'g'i 131 ming so'mga aylanib qoladi. Siz xohlasangiz boshqa mahsulot ham olsangiz bo'ladi. Rasmiylashtirishga o'tish ustiga bosib, uyingizga yaqin punktni belgilaysiz, tekinga olib kelib berishadi. Tovarni pulini Yandex shoxobchasiga borganda to'lasangiz ham bo'ladi. Profilimga obuna bo'lib qo'yib, kommentariyaga plyus belgisini qoldiring. Katta chegirmali promokodlarni taqdim etaman.